Bugun pachka trekerimizga propan установка qilamiz. Trekerlar turbina bilan jihozlangan bo'ladi. Shu uchun odamlar metan yoki propan qo'yishga qo'rqishadi. Qo'rqishni kerak emas. Bunga Master yechim. Bunga qilingan ishlarimizdan miyamiz Stagdan Kunex Plus, bu turbina motorlari uchun zo'r yechim. Reduktorimizga keladigan bo'lsak, reduktorimiz Italiyada ishlab chiqarilgan Nordic reduktorimiz. Bundan chiqayotgan ikkita filtrimiz, bittasi многоразовый, bittasi одноразовый. Injektorimiz Stag mahsuloti AC01. Buni yaxshi xususiyatlaridan biri ishlash muddati ko'p va yomon gaz kelgan paytiga qilishi yo'q. Переключатель imiz ham salon paneli bilan bir xil chiqqan. Treker mashinamizga 43 talik tabletka ballon o'rnatib berganmiz. Bu yoqqa kelasiz. Ko'rib turganingizdek, запаска ballonimiz ham joyida qoladi. Ballonimiz 43 litrlik. Bunga blok armaturamiz Turkiyada ishlab chiqarilgan. Atiker. Trubkamiz bittasi temir, bittasi termoplast. Bu qilgan xizmatlarimizga 2 yil garantiya beriladi. Kimga shunaqa garantiyli sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Master GBOga marhamat.